Стой, подожди. Стой, стой, стой. Ничего не делай, не делай. Подожди. Эй, похуй. Подожди. Уронил, да? Тихо, тихо. Ну, стой, стой, стой. Стой, снимай, не бойся. Реклама үшін ұзы сұрақ боламыз, экранларда мұрожат үшін келдірілген рақамлар асносы саф-салды ұғыз мақсудларын сіздерге тәқтім етеді. Гидже қаршы күрәш мақчы бұрсаңыз, таныдагі оқыда оларын еқот мақчы бұрсаңыз, шу орында семір мақчы өке өз мақчы, мүскірлер еңізіні чырайлы қаматкеге бұршыны қоқынасаңыз. Әгерді сізді ұралаги муаммалар өзі екерген болса, яки де болмасам, 100% ишаншли сақ-сақал өстіріш вастасын әзіләйетген бұрсаңыз, саф-салды өз мақсудларын сіздерге тәқтім етеді. Экранларда чыгып турган мурожаат үчүн тақдим этилген рақамларга ҳозироқ алоқага чыгың. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli BGK TV kanalining aziz obunachilari, musofirdagi yurtdoshlarimiz. Barchalaringizga sog'lik salomatlik tilab qolgan holda BGK TV o'z video bloglarini ochiq deb e'lon qiladi. Bugun biz O'zbekistonda bo'layotgan eng shovshuvli voqealardan birlarini va ko'pgina voqealarga asoslangan show biznes gaylar mavzusi. Shu qatorda esa juda ham shovshuvga sababchi bo'lgan Toshkent hokimi mavzusiga ham ozgina qo'l uramiz. Bizning birinchi dasturimizda esa yaqindagina ilohim Alloh joylarini jannatda qilsin, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti, kinolarimizda juda ham betakror rollar bilan ajralib turadigan inson Gavhar Sharipovaning oxirgi o'sha internet tarmoqlarida tarqadi vafot etganligi haqidagi ma'lumotlar va uning o'sha vafot etishidan oldingi bir go'zal videosi bor. O'sha videoni biz sizlarga havola etamiz. Albatta, bu insonning haqqiga duo qilishlik har birimizga eng katta savob ishlarini, savob amallarni bajarishimiz uchun eng katta savoblardan biri bo'lgan edi. Albatta, haqqlariga duo qilib qo'yasiz va ushbu video rolik uchun alohida like bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Bismillah, alhamdulillah, salat va salam ala amalla nabiyya ba'da. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Albatta, har bir inson o'zining hayotida o'ziga yaqin bo'lgan insonlardan mahrum bo'ladi, ya'ni o'zining yaqin insonlarini yo'qotadi. Albatta, o'ziga yaqin bo'lgan inson yo'qotishlik bu odam uchun, odamning joni uchun eng qiyin musibatlardan biri hisoblanadi. Oson emas. Hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zining yaqin odamlarini yo'qotdi. Amakisi Abu Talib, eng sevimli ayol bo'lgan Hadisha onamizni yo'qotdi. Hattoki sahobiylarni, birodarlarni yo'qotar edi. Mana shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yig'lar edi, mahzun bo'lar edi. Hattoki kunlardan bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zining farzandini yo'qotdi. O'zining o'g'lini yo'qotdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadiki: "Va innal ayna la tadma", albatta ko'zlarga yosh keladi. "Va innal qalba la hazan", qalblarimiz mahzun bo'ladi, ya'ni g'amgin bo'ladi. "Va innal firoqiqa ya Ibrohim la mahzunun", ey Ibrohim, biz seni yo'qotganimizga mahzunmiz, g'amginmiz. Dedi. "Vala naqulu illa ma yurdi robbana", lekin min yo'qotsak ham biz Robbimiz rozi bo'ladigan so'zlarni aytamiz deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi. Ya'ni bizga bu inson qanchalik yaqin bo'lmasin, biz yo'qotganimizda u musibat qanchalik og'ir bo'lmasin, biz Robbimiz rozi bo'ladigan so'zlarni aytishimiz kerak ekan. Mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnati. Mana shu sababdan, ya'ni bu musibat, yaqin odamni yo'qotishlik og'ir bo'lganligi uchun Alloh azza va jalla bu musibatga sabr qilganlarga ulug' ajrlarni berdi. Endi tasavvur qiling. Yaqin odamni yo'qotganingizga qancha ajr olasiz? Endi tasavvur qiling, siz farzandingizni, o'g'lingizni, qizingizni yo'qotasiz. Bunga sabr qilsangiz, Alloh azza va jalla sizga qanchalik ajrlar, mukofotlar beradi? Tasavvur ham qila olmaysiz. Mana shu sababdan Alloh azza va jalla bir bandasini farzandining jonini olsa, farishtalarga aytar ekan: "Qobattum samarati abdi", bandamning mevasini olib qo'ydilarmi deb. Ya'ni bandamning qalbisini, mevasini olib qo'ydilarmi deydi ekan. Nima sababdan Alloh azza va jalla bandamning qalbisini, mevasi deb aytadi? Haqiqatan farzand ota-ona uchun hayotining mazmuni. Farzand ota-ona uchun qalbning mevasi. Afsuski, ko'p farzandlar bundan bexabar bo'ladi.
Endi esa biz detektik jarayonlarga o'z e'tiborimizni qaratamiz. Toshkent shahrida tunni ko'chalarining birida bir qizning ichki ishlar tomonidan sudralib yo'l bo'yida olib ketayotganligi video jarayonlari internetda tarqaldi. Ushbu jarayonni esa batafsil xulosalari bilan, izohlari bilan sizlarga havola etamiz azizlar. Stoy, подожди. Ничего не делай, не делай. Подожди. Эй, похуй. Подожди. Уронил, да? Тихо, тихо. Стой, снимай, не бойся. Сумка сзади. Сумка сзади. Я не понял, таксист сдал, что ли? Сумку мы подберем, не бойся. А? Помогите. Нахуй, сейчас, сейчас. Нахуй тебе, потому что там наркотики были. Подожди, подожди, стой, не мешай. Это чужой базар. Чужой базар. Albatta, Toshkent hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev umuman hafta davomida ham juda ham trenddagi shoshilinch mavzulardan biri bo'ldi. Avvallari ham bunday mavzularda qo'l urgan insonlar bo'lgan edi, lekin bunday mavzularga qo'l urishda davom etayotgan va sheriyat vaznida o'zining qaltis haqiqatlarini va adolatlarini, chiroqlarini, namoyandalarini va nidolarini tarayotgan bir she'rlar juda ham internetda shovshuvlarga sababchi bo'ldi. Aynan o'sha she'r esa Jahongir Otajonovni ham xatlab o'tmadi deya olmaymiz, chunki Jahongir Otajonovga ham qanday shunday she'rlardan biri ta'rif berildi. Albatta, bizdagi kamchiliklarni o'z o'rnida to'g'ri qabul qilasiz va kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz. Ushbu video rolikka esa yana bir bor like bosib qo'yasiz degan umiddamiz. Do'stlar, keyingi video dasturlarimizda, keyingi shovshuvli mavzularda ko'rishguncha, xayr, sog'-salomat bo'ling. Bir insonmiz. Har kim o'zini o'ylab bizni chorlaganda shovqin qilsak o'ch olishga bir imkonmiz. Kimlar bizni qulay paytda chorlagan, vahimamiz dushmanini bulg'agan, bizni faqat o'zi uchun qayrag'an kimlarning bir qo'lidagi qurolimiz. Asli darding ne deb birov so'rarmi? Haq so'zini olib qo'yib taqchaga, ishlatmanglar suv qilib shaxsiy bog'chaga, payit poylab qayramanglar elimni. Aytilgan gap jo'g'atganda siylini. Qo'ynidagi saqlab turgan toshidan bizga berdi sovib qolgan osh qilib. Olamon bu gaplarga ko'nmaylik. Suyak qilib bizga otgan gap uchun bir insonning obro'sini to'kmaylik. Bo'yni siniq xalqda bormi so'kmagan? Asrlarki xalq eshitib bo'xmagan. Sapimizda biror inson qoldimi? Bir-birining obro'sini to'kmagan. El bo'ldikmi yo'qqa madad berilmagan. Tosh otganlar tovuq katak qurilmagan. Shahar qurgan bir insonni ko'rolmadik. Sayir qilib qurib qo'ygan bog'larida qoqinganda do'st bo'lib qo'lni berolmadik. Bir kishi bir inoq el bo'lolmadik. Chet ellarda xalqqa bo'lgan ko'p dindoshlar, chetdan turib saboq bergan vatandoshlar, bizlar uchun bir jamoatni urdinglarmi? Ihson qilib biror bog'cha qurdinglarmi? Yoki Hofiz Abdulaziz Karim dayin bir gudakka issiq chopon berdinglarmi? Biz ham ko'rdik hayotingiz pasand ekan. Yevropada issiqqina qahva ichib, internetdan boshni silash oson ekan. Uzoqlardan ko'nglimizni ko'tarmanglar. Bola boqish dardi bo'lgan elingizga to'palanga chorlab dilni to'ttirmang. Tarix saqlar otasini kuldirgandi. Necha zo'rlar bir-birini ko'mdirgandi. Vijdon jisim nomardlikka ko'ndirgandi. Bir shaharni yorug' qilgan bir jigitni yuragida chirog'ini so'ndirgandi. Sizga jomon Jahongirga aytingizda. Kelib obod qilib bersin cho'limizni. Men aytaman hokimlarday uzrimdi. Cho'lim ko'rsin shu jigitning huzurini. Ochchu-ochchu so'zlar aytib shahar qursin. Bizning cho'l ham qo'li ochiq hokim ko'rsin. Charchaganda aytib sochsa zaharini, aytgan so'zi buzmas qurgan shaharini. Shahar qursa qildan qiyiq qidirmaymiz. Xafa qilsa oylar o'tib bildirmaymiz. Toshkentdayin bizni cho'lda obod qilsa, tili toysa biz belidan sindirmaymiz. Meni yerda tarmoqlardan haydashar ham. Sotilgan bir moddaq deya sayrashar ham. Tez yong'anday shundayin tez o'chib ketay. Kesaklasa tarmoqlarda ko'chib ketay. O'z shahrida bog' yaratgan bir hokimga muhtoj el bor.
ko'zlarimga surtib olib qochib ketdi.